Дастурымызны расми хабар билан башлаймыз. Өзбекстан Республикасы Президенті Матбуат Хызматының хабарге көрі. Өзбекстан Республикасы Президенті Шавкет Мирзияев 2 август күні Афғанистан Ислам Республикасы Президенті Ашраф Ғаны білен телефон арқалы мұлақат қылды. Сұхбат авалыда давлет рахбарлары Мұқаддас Құрбан Хаид айямы мұнасабаты білен бір-бірлеріні самими табрикілеп, бірадар халқыларымызге тинчлік, асайшталік ва фараваллік тіледілер. Кейінгі иллерді мұстақкем достлік ва ан-анави яқшы қошнычілік рішталарыге тарих, ан-анава урф адатлар мұштаракілігіге асасленген Өзбекстан-Афғанистан мұнасабатлары исчіл мұстақкемләні барайатканы кәтті мамнуният білен қайт етілді. Мұлақат чағыды ikki tomonlama hamkorlik avvalo iqtisodiyot, energetika va transport kommunikatsiya sohalaridagi amaliy sheriklikni kengaytirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Mintaqaviy ahamiyatga molik eng muhim masalalar yuzasidan ham batafsil fikr almashildi. Davlat rahbarlari ikkala mamlakatda koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish va epidemiologik vaziyatni nazorat qilish borasida ko'rilayotgan qat'iy chora-tadbirlarni to'liq qo'llab-quvvatlashlarini bildirdilar. Pandemiyaning salbiy oqibatlarini kamaytirish hamda mamlakatlar o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalar sur'atini saqlab qolish muhimligi qayd etildi. Prezidentlar Afg'onistonning barqaror taraqqiyotiga, mintaqaviy iqtisodiy jarayonlarda faol ishtirok etishiga xizmat qiladigan ustuvor infratuzilma va investitsiya loyihalarini ilgari surish borasidagi sa'y harakatlarini faollashtirishga muhim e'tibor qaratdilar. Bular chegaraoldi hududlarda zamonaviy savdo logistika infratuzilmasini yaratish, Surxon puli xumri elektr uzatish liniyasini barpo etishdek yirik loyihalarni amalga oshirish va Afg'oniston hududida samarali transport yo'laklarini tashkil etish jumladan xalqaro moliyaviy institutlar va donor mamlakatlar imkoniyatlarini faol jalb qilishni nazarda tutadi. Ta'lim va madaniy gumanitar almashinuv bo'yicha qo'shma dasturlarni amalga oshirish davom etiriladi. O'zbekiston va Afg'oniston rahbarlari afg'on muammosini tinch yo'l bilan yechish masalalarini ko'rib chiqdilar hamda Afg'onlar o'rtasida o'zaro muzokaralarni tez fursatda boshlash bo'yicha olib borilayotgan harakatlarni to'liq qo'llab-quvvatladilar. Prezident Ashraf G'ani 2018-yil mart oyida bo'lib o'tgan hamda natijalari afg'on inqirozini siyosiy yo'l bilan hal etishda salmoqli siljishga erishish imkonini bergan Afg'oniston bo'yicha Toshkent xalqaro konferensiyasining tarixiy rolini alohida qayd etdi. Muloqot yakunida davlat rahbarlari ikki mamlakat va butun Markaziy Osiyo mintaqasi manfaatlari yo'lida ko'p qirrali sheriklikni yanada kengaytirish borasida qat'iy ekanliklarini ta'kidladilar. Suhbat har doimgidek ochiq va do'stona ruhda o'tdi.